Hamma narsa senga oson. Sen bilan hamma narsa osondir. O'sha kuni futbolchilarimiz sen bilan birga bo'lishadi. Ey Robbim, u o'yinni ularga oson qilgin va o'sha kuni g'alaba qozonishlarini o'zing muvaffaq qilgin. O'zbekistonimiz jahon chempionatida ismi zikr qilinib, uning futbolchilari baralla maydonlarda g'olibona o'ynashlarini o'zing nasib etgin. Yurtimizda sport uchun, ayniqsa futbol uchun bo'layotgan harakatlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Bu harakatlarni boshida turgan hurmatli davlatimiz rahbaridan, u kishini oila ahllaridan rozi bo'lgin va jumla yordamchilardan, mutasaddilardan rozi bo'lgin. Sportimizni mamlakatimizda gullatib yashnatgin, xuddi dinimizni, aziz xalqimizni gullatib yashnatganingdek va futbolchilarimizni jahon futbolchilari qatorida bo'lishlarini, balkim ulardan peshqadam bo'lishlarini nasib etgin.